5 opa singillarga birin-ketin sovchilar kela boshlaydi. Ota avval to'ng'ich qizini, so'ngra qolganlarini ketma-ket uzatish niyatida edi. Ammo to'ng'ich qiz otasiga g'amxo'rlik qilishini aytib turmushga chiqishdan voz kechadi. Shunday qilib ota qolgan 4 qizini turmushga beradi. To'ng'ich qizi esa otasi bilan qolib unga g'amxo'rlik qila boshlaydi. Vaqt soati yetgach, ota omonatini topshirib, Robbisi huzuriga rihlat qiladi. Qizlari esa uning vafotidan so'ng vasiyatnomani ochib o'qiydilar. U yerda otalari shunday deya vasiyat qoldirgan edi: "Qizlarim, o'zining baxtini sizlarning baxtingiz uchun qurbon etgan opangiz turmushga chiqmagunga qadar merosni taqsim eta ko'rmang." Ammo 4 opa singil vasiyatdan norozi bo'lishib, uyni sotishlarini va har birlari o'z ulushini olishlari kerakligini aytib oyoq tirab oladilar. Ular hattoki Allohdan o'zga madadkori bo'lmagan opalarini uyni sotsak qayerga ham yolg'iz o'zlari bosh urib boradilar deb o'ylash o'rniga undan haqlarini talab eta boshlaydilar. To'ng'ich opa singillarining tahqiqlari ostida ortiq yashay olmasligini sezgach, uylarini sotib olmoqchi bo'lgan tijoratchi odamga qo'ng'iroq qilib, unga sharoitini tushuntirib, hozircha boradigan boshqa yeri yo'qligini va to o'ziga munosib makon topguniga qadar unga biron oy muhlat berishini aytib iltimos qiladi. Haligi odam hechqisi yo'q, yashab turavering deb rozi bo'ladi. Uy sotilgach, merosni 5 opa singil o'zaro bo'lib oladilar. Bari o'z ulushini olgach, xursand bo'lib juftlarning uyiga qaytib ketadilar. Loqal birontasi opasining taqdirini, uning qayerga borishini o'ylab o'tirmadilar ham. Opalari judayam mo'mina qiz edi. U otasiga beminnat xizmat qilib, g'amxo'rlik qilgani uchun Alloh uni yolg'iz qoldirmasligini aniq bilar edi. Oradan bir necha oy o'tgach, uy sohibi qo'ng'iroq qilib, uni ko'rmoqchi ekanini aytadi. Opa xavotirga tushib, qalbida qo'rqinch hissini tuya boshlaydi. Hamma fikr u xayoli hozir uy sohibi keladi-yu, uni uydan quvib yuboradi. Uy sohibi kelgach,